Bir dona interaktiv panel sotib olib, Shvetsariyaga uchib ketasiz desam, ishonasizmi? Eng qiziq joyini aytaymi? Biz birinchi o'rin uchun tanlash imkoniyatini qo'ydik. Shvetsariyaga sayohat, iPhone 17 Pro Max, Himo brendidan velosiped. Ikkinchi o'rin uchun esa biz Neotouch mahsulotlari uchun 10 million so'mlik vaucher. Uchinchi o'rin uchun esa bir dona Neotouch brendidan 65 diagonalli interaktiv doska. 10 apreldan 10 mayga qadar Neotouch mahsulotlarini xarid qilgan har bir mijoz aksiya ishtirokchisiga aylanadi. Shartlarimiz juda ham oddiy. Agarda yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsangiz, siz sizga berilgan счёт faktura va mahsulot barkodini saytimizdan ro'yxatdan o'tkazasiz va tanlov ishtirokchisiga aylanasiz. Siz esa shoshiling, mahsulotlarimiz cheklangan va aksiyamiz 10 mayga qadar davom etadi. Bizning aksiyamizda barcha xaridorlar istalgan to'lov usullari asosida qatnashishlari mumkin.